bir amalni qilib riyo qilardi. Qilib riyo qilardi. Ummatga shuna zamon kelyaptiki, qilmasdan riyo qiladigan bo'lib qoldi. Tushunyapsizlarmi? Oldin namoz o'qib riyo qilgan, umra qilib riyo qilgan, haj qilib riyo qilgan, ihson qilib riyo qilgan, sadaqot qilib riyo qilgan deyapti. Qilgan o'zi faktitski namozni o'qigan riyoga bo'lsa ham, kimdirlar faktitski haj qilgan riyoga bo'lsa ham, lekin aytayaptilarki, bizni zamonda aytayaptilar. Shuna bo'lib ketdiki, ummatlar qilmasdan riyo qilyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Qilmagan ishini qildi qilib rasmga tushib oladi, yetimni oldida turib oladi, yo saxovatchilarni oldida turib oladi, podaga qo'shilib oladi, yoki namozga turmagan bo'lsa ham namozga turgandek ko'rsatadi o'zini, namoz o'qimasa ham namozxondek ko'rsatadi o'zini. Bu nima degani bilasiz? Haligi qilib riyoga qilgan odam, u riyokor, harom ish, katta gunoh qilgan bo'ladi. Ruslarda trijda deydi-yu. Mana u qilmasdan o'zini qilganga o'xshatib ko'rsatgan riyokarlar ulardan 10-100 barobar yomon gunohkorlar degani bu degan. Bugun ummat shu darajada yomon bo'lib aynib ketyapti degani.